baraka bo'lishligi yoki baraka talab qilinishligi yoki umid qilinishligi desek yoki ana shu barakani bo'lishligi ikkita narsani biri bilan bo'ladi. Birinchisi shariatda bayon qilingan muborak narsa. Masalan, Alloh subhanahu va taolo tushirgan mana shu Qur'on. Alloh subhanahu va taolo aytadiki, "Kitobun anzalnahu ilayka mubarak." Kitobun anzalnahu ilayka mubarak. Sizga tushirgan bu kitob muborak, ya'ni yaxshiligi ko'pdir. Mana shu Qur'onning ko'p yaxshiliklaridan biri Alloh subhanahu va taolo mana shu Qur'on sabablik qanchadan qancha odamlarni zalolatdan hidoyatga chorlaydi. Va uning qiroati, tilovati, o'qishligi ajrini, o'qishligining ajrini oliyligi, hattoki bir harfi 10 hasana yaxshilik deb yoziladi Nabiy sallallohu alayhi va sallam bayon qilganlaridek. Nabiy sallallohu alayhi va sallam aytarlarki, alif lam mim bitta harf demayman, balkim alif harf o'zi alohida va lam harf o'zi alohida va mim alohida o'zi harf. Alif lam mim zalikal kitobu la rayba fih o'qiladigan bo'lsa, alif lam mim kalimasini o'zida 30 ta hasana iktisob qiladi banda. Bu shariatda ma'lum bo'lgan barakali narsa. Va shunga o'xshagan his bilan bilinadigan barakala ham bo'ladi. U masalan bir shaxs o'zi muborak, barakali bo'lishligi mumkin. U baraka tarqatmaydi, undan biroq baraka umid qilmaydi, lekin u shaxsi o'zi muborak, barakalik odam bo'lishi mumkin. Ya'ni xayr, yaxshiligi ko'p bo'lishligi mumkin. Yoki kitob yozilgan muallaf muborak, barakali bo'lishligi mumkin. Yoki vaqt barakali bo'lishligi mumkin. O'sha vaqtdan oz vaqtda ko'p narsaga, ya'ni ko'p narsa foydalanganligi uchun. Yoki yeyilgan taom barakali bo'lishligi mumkin. Shaxsi barakali bo'lishligiga misol, masalan Nabiy sallallohu alayhi va sallam o'zlari yaxshiliklari ko'pligi va butun odam bolasini hidoyati Muhammad sallallohu alayhi va sallam sababli bo'lishligi va shuningdek ummatda salaf solihda o'tgan shaxslar shularni biri Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahulloh va ulardan burun Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah rahimahulloh qanchalik yolg'izlikda bo'lib, lekin islom ummatiga tavhidni va sunnatni oliy qilishlikda juda ko'p hissa qo'shganlar. Va yozilgan narsa muallaf muborak bo'lishligi mumkin. Shaxsga ikkinchi umr ato qilingandek bo'lishligi mumkin. Masalan, Imom Buxoriy rahimahullohni yozgan, yig'gan hadis to'plamlari Sahihul Musnad, Sahihul Buxoriy, Imom Buxoriyning sahihlari
Mubarak kitob, barakali kitob, yaxshiliklari ko'p juda. Va shuningdek bir shaxsning umri vaqti barakalik bo'lishligi mumkin. O'zi yoshi yosh o'tgan umri ham 35-40 ga atrofida nihoyasiga yetgan, lekin Alloh bergan umrini, vaqtini barakaligidan 60-70 100 yil yashagan odam tashamagan xayriyatlarni tashab ketgan. O'shanchim ba'zi bir ahli islomda muallafotlar borki, 40 yoshga yetmagan olimlar deb mavzuda 40 yoshga yetmasdan ilm asoslarini meros qilib qoldirib ketgan olimlar haqida yozishadi. Va yeyilgan taom ham barakalik bo'lishligi mumkin. Lekin mana shu o'rinda aytamiz, yeyilgan taom barakalik deganda biza shu ko'p odamga yetishini o'ylab qolamiz ko'pincha. Ko'proq odam ozgina ya'ni taom ko'proq odamga yetsa taom barakalik bo'ldi deyishadi. Bu to'g'ri gap, lekin boshqa barakalikligi ham bor. Nima u? Ana shu asosiy bizga kerak joyi o'sha. Qanaqa bo'ladi u deyilsa, ana shu yeyilgan taom sabablik Alloh subhanahu va taoloni ko'pdan ko'p bo'lgan ibodatlarini qoim qilishlik, namoz va roza, talabi ilmu ibodat va shunga o'xshagan qancha yeyilgan taomni quvvati bilan Alloh subhanahu va taolo juda ko'pdan ko'p yaxshiliklarni qilishlikka Alloh tavfiq beradi. Bu o'sha taomni muborak bo'lganligidan inshaalloh. Lekin yana shunday bir barakalar borki, bularni hammasi xayolda va xayolda bo'lgan, xayoldan tashqariga chiqmaydigan barakalar. Bu aslida ilm egalari yoki taqvo egalarining suratida bo'lgan dajjollardan keladigan barakalar. Umid qilinadigan barakadan. Bularni hammasi shariatda yo'q, balkim bu shaytonning vahyidan bo'lgan barakalardir. Shu odamni barakaligi yoki barakali emasligini bilishlikni kayfiyasi bor, o'zi tariqasi, yo'li bor. Qachonki shaxs Qur'on sunnatda to'g'ri bo'lsa, tavhidu sunnatda to'g'ri bo'lsa, shirku bid'atdan uzoq bo'lsa, ma'siyatlardan salomat bo'lishlikka harakat qilgan odam bo'lsa, shundan keyin u barakalik bo'lishligi mumkin, muborak, ya'ni yaxshiligi ko'p bo'lishi mumkin. Mashi holatda ham undan barakalar talab qilinib, ulardan bir narsa umid qilinmaydi. Ammo bir odam muborak deb umid qilinadi, lekin shirk bilan tavhidni farqiga bormaydi. Balkim shirkka chaqirib tavhiddan qaytaradi. Va shirk o'rinlariga borishlikni va shu o'rinlarda ibodat qilishlikka chorlaydi odamlarni. U odam muborak emas, balkim barakani kesuvchi shaxs bo'lib hisoblanadi bu.